Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 21 aprel, haftani dushanba kuni Qo'qon shahrida joylashgan Stoyanka bozoridan ko'rsatyapmiz. Yosh bolachalarga shortkichalar. Nechi puldan, aka, shortkichalaringiz? Pachka narxi? Bular 8,5 ming so'm, aka. Bunisi 8,5 ming so'm. Bular 10 mingdan. Bular 10 ming so'mdan pachka narxi. Donaga nechi puldan shu 10 mingligi? Bular 12 ming. 12 ming so'm. Bular 10 ming so'mdan. Bular 10 ming so'mdan, ha? Ha, bular 10 mingdan. Xo'p. Dona paket, donaga, pachkaga narxlar aytildi. Necha yoshdan necha yoshgacha bular Birinchi razmer? sinfdan 4-sinfgacha, pachkada 3 tadan bo'ladi. Pachkada 3 tadan bo'lar ekan, birinchi sinfdan 4-sinfgacha ekan, ha? Bunisichi? Bunisi 10 ming so'm. Bu ham birinchi sinfdan 4-sinfgacha. Bu ham birinchi sinfdan 4-sinfgacha. Telefon nomeringiz? 93lik 93lik 005 005 76 25. 76 25, ha? Shu akaga telefon qilaverasizlar. Materiallari bunisi HB, bunisi nima? Setka deyilyapti. Setka deyilyapti ekan hozirgi vaqtda. Nima, futbolistlar sho'rttagidan-da. Yaxshi, aka.